Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarim. Yaxshimisizlar? Azgincha kech qolib bo'lsa ham, bugungi primoy efirimizni boshlaymiz. Xudo xolasa. Mana endi ko'rayotganlar, endi tanayotganlar uchun, mani to'liq ism familiyam Toshtimirova Nafiza Rahimovna. Bugungi kunda chet davlatda yashaymiz. Aynan Birlashgan Arab Amirliklari Dubay shahrida yashaymiz, oilaviy. Xudo xolasa, bugun sizlarning savollaringizga javob berish uchun bu primoy efiri tashkil qilaman. Assalomu alaykum, alaykum assalom, assalomu alaykum. Savolinglar bo'lsa, bemalol yozaversanglar bo'ladi. Men ungacha bizga kelgan kecha adashmasam storiesga qo'ydim. Bitta savol bor, o'sha savol bo'yicha ozgincha to'xtalib o'tmoqchiman. Aytishlar, işte, Nafisa Rahimovna, men sizni Orzular marafoni kursingizda adashmasam qatnashmayman. Xudoga shukur, menda hamma joyiga tushyapti, lekin negadir turmush o'rtog'imni ko'ryapmanki, vaqtlarni ko'proq behuda o'tkazayotganlarini. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, men kiryotganligi. Men nima qilishim kerak, ularga shu yordam berishim uchun yoki bu meni jahlimni chiqaryapti, men ularga nisbatan qanaqa munosabatda bo'lishim kerak deb so'raganlar uchun aytmoqchiman. Qarang, mana biz o'zimizning ustimizda ishlashga yoki qanaqadir natijaga kelishga qanchadir vaqt sarfladik, to'g'rimi? Kimdir bir oy, kimdir bir yil, kimdir uch yil vaqt sarflaydi. Ozgincha informatsiya olgandan keyin, ozgincha bilim olgandan keyin nimaga tushib qolamiz? Nimaga atrofimizdagi odamlar tez o'smayapti, tez rivojlanmayapti deb xavotirga tushib qolamiz. Endi qarang, atrofingizdagi odamlar ham siz bosib o'tgan yo'lchalik xatab yo'l bosib o'tishdimi yoki siz o'rganganchalik ozgincha bo'lsa ham o'rganishdimi yoki siz o'rgangan kitoblarni o'rganishdimi yoki o'qishdimi yoki siz borgan ustozligiga borishdimi? Ularda qanaqa bo'yapti vaziyat deb mana shu narsaga qarash kerak. Ya'ni o'zingizdan o'zingiz xulosa chiqarib, men yaxshiman, men zo'r bo'lib qoldimda. Ular bilishmaydi. Shu uchun ham nima deydi? Bunaqa paytda baho berishdan qochish kerak. Birinchi navbatda faqat o'z ustingizda ishlayverasiz. Sababi qachonki o'z ustingizda ishlagan paytingizda siz insonlarga o'zingizni holatingizni taqdim qilasiz. Masalan, deylik, siz ozgincha bo'lsa ham bilmaysiz bor, ozgincha bo'lsa ham dunyoqarashingiz boshqachada va har bir narsaga munosabatingiz boshqacha va mana shu munosabatingiz boshqacha bo'lgan paytda siz insonlarga shu munosabatingizni taqdim qilasiz. Qaysimani, masalan, turmush o'rtog'ingizga nisbatan munosabatingizni ko'rsatasiz odamlarni oldida. Deylik, singlingizga siz nimanidir o'rgatmoqchisiz, borib, sen ering bilan mana bunaqa, mana bunaqa qilib yashagin deyish o'rniga, siz o'zingiz turmush o'rtog'ingiz bilan munosabat qilgan paytingizda, singlingiz atrofdan ko'radi va bunga o'zini bahosini beradi va o'ylaydiki, ha, o'zi mana bunaqa yashash kerak ekan, o'zi mana bunaqa qilish kerak ekan degan xulosaga keladi. O'sha uchun biz atrofdagilarga faqat o'zimizning holatimizni bera olamiz, boshqa holatdan boshqa hech narsa bera olmaymiz, bilimam bera olmaymiz. Masalan, tasavvur qiling, umuman bitta ham pul yo'q odam, umuman pul haqida umuman tushunchasi yo'q odam, bilasiz, deb hech qanaqa mashinasi ham yo'q, pulda muhtoj odam, tasavvur qilingda. Mana shu pulda muhtoj odam, deylik, sizga chiqdi-da faqat pul haqida gapirdi. Tushunasizmi? Mana shu pul haqida gapirganda, siz nima deysiz, o'zing topib olgan, ozgincha pul, keyin gapirasan tipida. Mana shunaqa, ya'ni siz qachonki o'sha insonlarni hayotida sodir bo'lgan bo'lsa bu voqea hodisa, siz o'shalarni gapini qilishni boshlaysiz. Shuning uchun oldin o'zingizda hammasi realizatsiya bo'ladi, siz xohlayotgan narsalar va siz keyin o'zingizni holatingizdan taqdim qilishni boshlaysiz. Xo'p, shunaqa gaplar. O'sha uchun sizlar o'zingizlarning ustingizda ishlayotgan paytda atrofingizdagi insonlar o'zgarmayotgan bo'lsa, bunga umuman e'tiboringizni qaratishingiz kerak emas. Faqat o'zingizga e'tibor qaratasiz, o'zingizni holatingizni to'g'rilaverasiz, sekin-sekin sizni ko'rishganda ular o'zgarish boshlaydi. Masalan, siz bu bilimlarni o'rgandingiz, ertalab turib namoz o'qish boshladingiz. Har kuni ertalab turasiz, namoz o'qiyverasiz, ishingizni qilib ketaverasiz, namoz o'qiyverasiz, ishingizni qilaverasiz, ovqatingizni vaqtida yeysiz, to'g'ri ovqatlanasiz. O'zingizga e'tibor qaratish boshlaysiz. Har kuni shunaqa qilganingizda 6 oylik o'tgandan keyin odamlar sizni shu kuzatish boshlaydi. Voy, men bitta narsa qilyapti, mana bunaqa narsalar takrorlayapti, yaxshi narsalar qilyapti o'z uchunda. Sekin sizga intilishni boshlaydi odamlar. Shu uchun atrofdagi insonlarni lucha tinch qo'yish kerak. O'zgar, o'zgar deyishdan tinch qo'yish kerak. Shunaqa ko'ziga ko'rinmiradi. Endi sekin-sekin savollarga navbat beramiz.
Mahmud Xon ham chiqayotganda nimalar qilgansiz aytib bering debdilar. Bu yerda yana savol boshi bor ekan. Assalomu alaykum. Nafisa, bir yoshgacha bolalar haqida ham ozgincha gapirib bering. Bir yoshgacha bo'lgan bolalar, umuman inson hayotidagi bir yoshgacha bo'lgan payt bu juda ham muhim payt hisoblanadi. Ya'ni juda ham ko'p narsa, har bir oyida uning o'zgarishi bor-da. O'shuning uchun men sizga hozir birinchi oyda bunaqa, ikkinchi oyda bunaqa deb aytolmayman. Bu masalada men ko'proq pediatrimizga ishonganman, Mahmudxon masalasida. Shuning uchun bu masalada men o'zim sizga shaxsan nimadir aytolmayman. Achish chiqish masalasida endi har bitta bolada holat individual. Mahmudxonda masalan bir marta faqat 6 oyligida chiqayotgan paytda bir kun 37-ga chiqqan isitmasi, boshqa biror marta isitmalamaydi ham, ichi ham ketmaydi, qayt qilmaydi ham, holati ham yomon bo'lmaydi. Faqat mana hozir jag'ichishlar chiqyapti. Jag'ichishlar chiqayotganda Mahmudxonda ozgina раздраженность bor. Ya'ni baqirib yuboradi nimagadir, shunaqa holati bor. Endi bu естественно. O'sha uchun aytmoqchimanki, bu har bitta bolani o'zidan kelib chiqadigan narsa. Asosiysi onani holati yaxshi bo'lsa bo'ldi. Ya'ni agar ona holati xotirjam bo'lsa, onani holati hamma narsadan довольный bo'lsa, hayotidan довольный bo'lsa, bola bo'ldi, shuni ko'rsatveradi. Shuning uchun Mahmudxonda ham unaqa chiqqanda qiynalib, yana nimadirlar bunaqa narsalar bo'lmaydi. To'g'ri, ozginchani uyqusida buzilish bo'lishi mumkin yoki nimadir, lekin man chiqayotgan bolalar haqida eshitganman-da, lekin unaqa belgilar bo'lmagan. Shuning uchun ko'proq o'zingizni holatingizga e'tibor berganingiz yaxshi. Kim mening farzandim bilan o'zingizni farzandingizni solishtirganingizdan o'zingizni holatingizni to'g'irlasangiz, bolada bu narsa darrov aks etishni boshlaydi. Shunaqa. Savolinglar bo'lsa bemalol yozsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men chet elda yashashni juda ham xohlayman. Yoshligimdan beri turmush o'rtog'imning ishi esa bu deyarli mumkin emas. Ishdan ketish ham mumkin emas. Nima qilsam bo'ladi dedi. Xo'p. Bizda Xudo xohlasa 25-26 fevral kunlari chet elda yashash va chet elga sayohat nomli 2 kunlik onlayn seminar uyushtiryapmiz. Bilmaganlar bo'lsa narxi 200 ming so'm. Aytib o'taman. Biz aytdim, endi kimlar endi kirayotgan bo'lsa, biz hozir Birlashgan Arab Amirliklari Dubayda yashayapmiz oilaviy. Shu paytgacha olgan tajribalarimni bo'lishish maqsadida shu seminar tashkil qilyapman. Endi bu seminardan o'zi maqsad qanaqa? Ya'ni siz o'ylayapsizki, mana turmush o'rtog'im qanaqadir juda ham deylik, davlat sohasiga tegishli bo'lgan ishda ishlaydi, Amanga mumkin emas ular bilan birga chet davlatga chiqishda. Qarang, chegara faqat bizani ongimizda bo'ladi. Qachondir men ham o'ylamaganman, chet davlatga kelib Dubayda yashayman o'ylamaganman-da. Bunga chegara bo'lgan, yo'q mumkin emas degan narsa bo'lganda, hatto u haqda o'ylash ham qachondir mumkin bo'lmagan. Ya'ni qachondir shu xayolingizga yashab ko'rsam bo'ladimikan degan savol ham kelmaganda. Vaqt o'tdi, yillar o'tdi, sekin sekin tajribalar, ilm bilan ovamiz ham naqa chuvamman, shu hamma narsaga sekin sekin yo'l ochildi. Mana siz hozir tashqi dunyoda bo'layotgan narsalarga qarayapsiz-ku. Bitta narsada qonunlar, qoidalar har bir sekundda o'zgarishi mumkin. Va aynan siz xohlayotgan narsaga, ya'ni o'sha chet davlatga yashashga bir deganda hamma narsa o'zgarib ketishi mumkin. Siz uni bilmaysiz. Tushunasizmi? Siz o'ylaysizki, turmush o'rtog'im faqat shu soha bo'yicha o'ssagina, faqat shu soha bo'yicha yashasagina biz yaxshi yashaymiz deb o'ylaysiz. Men bu yerda maslahat bergan bo'lardim. Birinchi o'rinda ichki holatingizni o'zi qarab ko'ring. Ya'ni turmush o'rtog'ingizda umuman zapreshonni umuman mumkin emas chet elga chiqish yashashda. Demak, sizni ichingizda ham shunga bir-biriga mos keladigan nimadir his tuyg'ular yoki nimadir fikrlar bor. Mana shu narsani birinchi qarab ko'rish kerak. Ya'ni umuman chet davlatga chiqish chiqmaslik va yashamaslik haqida-da. Balki o'ylarsizlar, chet davlatda yashash qiyin, chet davlatda yashash uchun katta pul kerak, yana nimadirlar. Daha pul kerak, pul kerak emas deb aytolmayman. Lekin birinchi o'rinda qattiq xohish kerak. Masalan, qancha puli bor insonlar yashamayapti, kelolmayapti yoki kelishganda ham neudachniy bo'lyapti. Buni hammamiz bilamiz-ku. Shuning uchun birinchi o'rinda ichki holat. Men aytaman oxiridan, ichki holatingiz birinchi o'rinda muhim. Shunga qarab ko'rish kerak. Xo'p, savolinglar bo'lsa beringlar, men hozir savollarni yana qarab olaman. Afsepa, men bolalarimga tushuntirsam tushunmaydi, baqirsam keyin aytganimni qiladi. Nima uchun? Nima uchun shunaqa?
Xo'p. Bola mana qarang. Oddiy bitta misoldek. Bolani o'zini psixologiyasi bor, o'zini holati bor. Bola bitta narsaga diqqatini qaratyapti mana. Deylik, bokal, ili deylik nimagadir diqqatini qaratyapti. Va diqqatini qaratayotgani zo'r va siz nimanidir tushuntiryapsiz unga, ya'ni siz uni diqqatini bo'lib kiryapsiz bolaga-da. И siz xohlayapsizki shu narsani bir deganda qilishini. Endi sizga savol. Siz o'zingiz qilasizmi bir deganda kimdir aytganini? Просто so'rab ko'ringmi o'zingizdan. O'zingiz qilasizmi? Qotdan tasavvur qiling, mazza qilib televizor ko'ryapsiz. Yoki mazza qilib kim bilandir gaplashyotgandingiz-da. Kimdir keldi-da, o'sha yerdan taq bo'ldi-da, aytdi. Turg'i man bir ish qilgin dedi. Qanaqa his qilasiz o'zingizni? Bolada ham shunaqa. Bolani yoshiga bog'liq, necha yoshda ekanligiga, balki masalan Mahmudxon deb ustim 1 yosh, 2 yosh, 3 yosh yo bu yo bolada bir marta aytganingiz miyasiga to'liq yetib kelmasligi mumkin. Masalan, men ham hozir Mahmudxonga bodigingni olib ke deyishim, bir 6-7 marta aytishim kerak bor bodisini ushlash uchun, tushunish uchun-da. O'sha uchun masalan 3 yoshli bolada boshqa narsa, 10 yoshli bolada boshqa narsa. Buni yosh holatiga ham qarab yondashasiz. Qani nimaga qilmayapti? O'smir yoshda umuman boshqa narsa. Siz tushuntirdingiz, lekin baribir qilmayaptimi? Demak, siz unga boshqacha podxod qilishingiz kerak, boshqa tomondan yana unga yondashishingiz kerak. O'sha narsani qarash kerak. Bolangiz yoshi, jinsiga daraja bog'liqda, balki siz tushuntirayotgan narsa xato bo'lishi mumkin. Masalan, siz o'g'il bolaga ham qiz bolaga qilinayotgan munosabat qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Balki farzandga u narsani tushuntirish kerak emasdir, balki siz aytayotgan narsada o'shani qarash kerak baribir. Ozgina chuqurlash kerak baribir. Xo'p, savollar. Qani. Assalomu alaykum. Atrofda gap so'zlarga e'tibor bermaslik uchun asabni joyida saqlash uchun nimalar tavsiya qilasiz dedilar. Hali atrofdagi insonlarni gap so'zlariga bog'liqsiz, o'sha uchun ular asabingizni buzadi. Nimaga shunaqa? Qarang. Masalan, men, tasavvur qiling, sizni misolingizda bu. Masalan, men uyga nimadir sotib olishim kerak. Uyga nimadir sotib olishim to'g'ri yoki noto'g'riligini atrofdagilar berayotgan emotsiyaga qarab hal qilaman. Masalan, oddiy kurtka sotib olmoqchi bo'lsam, men ko'k rangli kurtka xohlayman. O'g'li aytishadi, yo'q, senga qizil yarashadi. Demak, men hali o'zim nima xohlashimni, o'zim holatim qanaqa bo'lishini bilmayman. O'sha uchun men atrofdagilarni har bittasini gap so'zini o'rganib chiqaman. Sizga sizni xayolingizda bu sizni asabingizga tegayotganga o'xshab ko'rinadi, lekin aslida bu narsada siz nima qilasiz? Katta tajriba, katta bilim olasiz. Ya'ni hali prosta bog'liqsiz. Bu normal holat. Qaysidir o'rgangacha, qaysidir darajagacha. Qatgadir kelganda o'zingiz har bitta qilayotgan ishingiz to'g'riligini va har bitta qilayotgan hattoki xato ishingizni orqasidagi natijani ham bo'yningizga ololgan paytingizda o'sha atrofdagilar gap qiziqtirmay qo'yadi. Masalan, kimdir aytishi mumkin, bolangga noto'g'ri tarbiya bermasa ertaga kelajakda yomon farzand bo'lib ketishi mumkin deyishi mumkin-da. Siz aytasiz, mayli. Men bilmayman, buni orqasidan nima bo'ladi yoki nima bo'lmaydi. Men hammasini buni bo'ynimga olaman-da. Sizga hech qanaqa qiziqtirmaydi, butun dunyo sizga qarshi tursa ham, chunki siz buni orqasidan nima bo'lishini bilasiz. Hali shunchaki bog'liqsiz, ya'ni atrofdagilar sizga nima deydi yoki nima demaydi, hali prosta bog'liqsiz. Ya'ni qilayotgan ishlaringizni bahosini atrofdagilar beradigan reaksiyaga qarab baholaysiz. Ya'ni o'zingiz prosta baholamaysiz. Masalan, ovqatingiz pishdi, siz bildingiz ovqatingiz zo'r pishdi, shirin bo'ldi. Yesa odam ishtahalari ochilib ketadi, yana yegisi keladi. Siz nima qilasiz? Qachon men shuni qaynonam maqtarmikan, maqtamasmikan? Ovqat oxirigacha yeyilsa, demak men ovqat shirin pishirgan bo'laman. Deylik, bugun qaynonam gapga borar, qaynotam qatdandir ovqatlanib kelar, erim вообще ovqat yegisi kelmas, farzandlarim kashib-pashib yeb qorin to'yg'izar, pechenye-mechenye yer. O't hech kim ovqat yegisi kelmas, lekin men ovqatimni shirin pishirganman. Asli nima deysiz? Keyin qarang, atrofdagilar ozgincha xayolim buzildi, kimdir adashmasam bilmay bezib bosibordi sekin. Так, atrofdagilar demak ovqatimni yesa, qaynotam, qaynonam, kimdir ovqatimni yesa, demak ovqatim zo'r bo'libdi, ato ovqatim shirin emas. Aytmanmanki, balki ular umuman olganda
ovqatingiz, demak atrofdagi insonlar ovqatimni baholasagina, yesagina man bilaman shu ovqat shirin bo'lgan, hatto o'zimdan o'zim bilmaymanda. Yoki mana shu kofta yarashganini, допустим, siz etsangiz, man o'ylayman shu bu menga yarashgan. Man o'zim просто bilmayman. A допустим, man bugun bejevi kofta kiyib chiqaman, bu menga вообще yarashmaydi. Bu mani holatimga mos deylikda. A siz aytasiz, bu sani holatingga mos deylikda, bejevi kofta. Siz aytasiz, bejevi вообще yarashmadi, kechagi roziviyiz yaxshi edi-da. Aman etme demek sizge rozvi kofta yarışken sizge yokkan için ben de rozvi kiyip çıkışım kereyim mi? A demek şuna kıkılışım kereyim de böyleyim ben de. A to ben uzun oylamayayım ama bu prosto bana halatım gelmez. Bugün bir jubi halatım rozvi kiyip çıkamam ben de. Yani siz şu üçün hemen o dizide hali nema halis, nema halamiz, acırat valamiz. O şu üçün atraftakilerin gelip sözü halim okum. Şu üçün hemen gelse bilersiz gözünü bir yürürledim. Ayollik kursi yana qo'yiladi mi? Ayollik kursini zapislari turibdi, menejerga murojaat qilsanglar yoki direktga yozsanglar, sotuvda bor, bemalol zapislarni olib sotuvda xohlagan payti o'qishinglar, o'rganishinglar mumkin mustaqil. Kurslarni admin qildik, faqat oxir bitta prof kurs boshlanishi kerak 27 mart kuni. U ham bizda o'qigan o'quvchilar uchun bo'ladi. Ya'ni eng kamida 3ta kursni tugatgan o'quvchilar uchun bo'ladi. Professionalni psixologlar tayyorlash kursi. Umuman psixolog bo'luvchilar ham, bo'lmaydiganlar ham bemalol o'qisa bo'ladi. 27 mart shu bilan bo'ldi. Oxirgi kurslarimiz bo'ladi. Endi xudo xolisa beriladigan darslar boshqacha usulda, boshqacha uslubda xudo xolisa bo'ladi. Kurs darsimiz. O'tilgan kurslarni почти hammasi sotuvda bor. Assalomu alaykum debdilar. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p. Assalomu alaykum. Nafisa, ko'p vaziyatlardan alam his qilaman. Ko'p holatda alam qovuradi. Shuni sababini bilib olmoqchiman. İloj bo'lsa, menga nimadir savol yozayotgan paytda vaziyat bilan yozinglar. Masalan, turmush o'rtog'im "Men bunaqa qildim, men bunaqa qildim." yoki "Qaynanam men bunaqa dedi, men bunaqa his qildim." yoki "Qo'shnim bunday qildi, men bunday qildim." deb yozsanglar, men to'chin javob beraman. Mana siz aytvasizki, "Men mana shu vaziyatda alam his, men ko'p vaziyatda alam his qilaman," deyapsiz. Lekin siz bunda o'zingizni tajribalaringizga suyanib bu vaziyat alam deb baholayapsiz-da. Lekin aslida siz nima his qilasiz? Buni to'chni bilishimiz uchun siz vaziyat yozib yuborsangiz bizga yaxshiroq bo'ladi. Assalomu alaykum. Yangi uy muborak bo'lsin. Rahmat. Bugun ko'chib o'tdik. Endi xudo xolisa bir hafta balki bilmayman, bir oy ketar. Bo'tdi hammasini chiroyli qilib, mebellarni kiritib chiroyli qilganimizni keyin sizlarga room tur qilib ko'rsataman. Xudoga shukr, shaharga ko'chib kelib oldik. Oldin ham yaxshi joyda turardik, no endi Dubayni markaziga ko'chib kelib oldik. Assalomu alaykum Nafisa, sizga havasim keladi. Havas qilinglar, havas qilsanglar yetasizlar, chunki men ham qachondir shunaqa yashaydigan, yaxshi yashaydigan bir ayolni ko'rganimda rostaligim havas qilganman, ularga aytganman. Qanaqa maza, ularni o'sha payt 4ta farzandlari bor edi. 4ta farzand yetaklab, samolyotma samolyot u yoqdan bu yoqqa uchib yuraverdilar-da. Bir yilda 5-6 tagi jon sayohatlarga chiqishardi, aytardim. Rosa havas qilaman siz ketsam, havas qilgan yetasan xudo xolisi deganlarda. Xuddi shundoq, sizlar ham havas qilinglar, xudo xolisi yetasizlar. Men bunga juda ham qattiq ishonaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aha. Assalomu alaykum. Hamma ishni birovlar yaxshi deyish uchun qilish nimadan bo'lishi mumkin? Shunchaki yoshlikdan o'rgatilgan. Oying yaxshi desin, adang yaxshi desin, o'qituvching yaxshi deyish uchun 5 baho olishing kerakda. Shunaqa, bu odatga aylanib qolgan shunchaki. Qolganlarni olqishini olsam, demak men yaxshiman. Ammo shunda ham yaxshiman aslida. Siz olqishlasangiz ham, olqishlamasangiz ham. Assalomu alaykum, Nafisa va Quvonch, ulashib charchamang, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nafisa Rahimova, siz kasalliklar bilan ham ishlaysizmi? Kasalliklar bilan в принципе ishlamayman. Lekin konsultatsiyalar jarayonida kasallikka tegishli bo'lgan holatlar, fikrlar olib tashlangandan keyin kasalliklar o'zi yaxshi bo'lib ketadi, lekin aynan kasallikni o'zim bilan ishlamayman. Ko'p chaqirishadi, og'ir kasalliklar, deylik, rak, oq qon, yana qanaqadir kasalliklar yoki женский kasalliklar bilan ko'p so'rashadi. Faqatgina ular bilan aytaman, kasallik tomonidan emas, psixologik tomondan ishlab beraman, kasallik o'zi ketadi. Chunki hamma kasalliklar bilamizku, bizani psixosomatikamiz bilan bog'liq. Hamma kasalliklar psixosomatikaga bog'liq. Biz o'ylab ham ko'rmaganmiz, chet elda yashashni erim o'zi ishlab keladi, lekin bizni olib ketish ishlash haqida oson emas deydilar. Qanday chet elga ketishga ko'ndirsam bo'ladi?
Qanday chet elga ko'chishga ko'ndirsam bo'ladi? Qarang, faqat ichki holatingiz tayyor bo'lsa bo'ldi. Mana tasavvur qiling, turmush o'rtog'ingiz keldi deb bugun yetib narsalarini yig'ishtirib ketdik dedi. Menga javobini yozib yuboring, nima bo'ladi holatingiz? Bo'ldi, qo'y dedi, hamma narsangni, ko'rpa to'shak kerak emas, bu narsang kerak emas, shkop-kopping ham tursin, uy ham kerak emas, qichnasi kerak emas, ketdik dedi. Nima qilgan bo'lardingiz? Yig'ishtir bo'ldi, bitta chemodaning ol, eng kerakli narsalaringni ol, ana ikkita uchta kiyim kechak, bitta ikkita narsa, nu xohlasang sovuq davlatga, tam Moskvaga, qishga yoki ana nima deydi, Sibirga, xohlasang mana O'zbekistonga, xohlasang ana O'zbekiston qaysi bitta viloyatiga, xohlasang mana Dubayga dedi. Nima qilgan bo'lardingiz? Просто o'zi o'ylab ko'ring, o'sha yerda chiqadi hamma xavotirlaringiz. И aynan seminarimizda mana shu haqida gapiramiz. Nima qarshiliklar, nima to'sqinliklar bor aynan? Ha? Ha, bular motivator masala debdilar. Da, lekin men motivator emasman, rostdan ham. Bemalol aytishim mumkin. 2014 yilgacha mana o'ylaganman, psixologiya faqat motivatsiyadan iborat bo'lsa kerak deb o'ylaganman. 2015 darajada keyin undan keyin tushunganman. Faqat motivatsiyadan iborat emasligini. Motivatsiya faqat qayergachadir yordam beradi. Mana oringlarda agar bo'lsa, menga честно aytinglar. Motivatorlarga borvasizlar-da. Zo'r deysizlar, boyagini kuchoq kelasizlar, bir hafta o'tadi, bir haftadan keyin nima bo'ladi holatingiz? Ochiq oydin yozinglar. Nima bo'ladi holatingiz bir haftadan keyin? Rahmat sevgili chiqalov uchun. Duolarga qanday qaraysiz? Inson duo qilib musibatlardan qutulishi mumkinmi? Duolarga 1000%, balki 1 million%, balki undan ham ko'p to'g'ri deb hisoblayman. Dashmanda ham shunaqa praktikalar bor. Aytiladiyu duo taqdirni o'zgartiradi deb. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, duo haqida alohida man qanaqa qilaman, qanday qilinadi, bu haqida alohida reels yoki qanaqadir post chiqarishimiz mumkin, agar sizlarga qiziq bo'lsa. Prof kurs qo'yiladigan 27 mart eng oxirgi kursmi? Shunaqa, xudo xohlasa. Hasad bilan havasni farqlay olmayapman o'zimda debdilar. Hasad orqasida nimaga menda yo'q degan narsa turadi. Havasda unaqa narsa bo'lmaydi. Nimaga xuddi butun dunyodagi odamlar zo'r bo'lib ketyapti, menda yo'q. Buni oddiy qarang. Masalan, mashina masalasida-da, siz turmush o'rtog'ingiz mashina olmayapti, tam o'zingiz, hammada mashina bor. Opa-singillaringizda ayting. Dunyodagi hamma mashina olsin, menda yo'q bo'lsa ham roziman deb ko'ring-da, ichingizda yomon narsa bo'ladi, yomon hissiyot, o'sha narsa hasad deb aytiladi. Afsuski. Xo'p, savol. Nafisa, o'zimiz sevish haqida informatsiya bering. Kimga bu haqda informatsiya kerak bo'lsa, bizani YouTube kanalimizni akkauntimizni yuqorisida turibdi, YouTube deb yozilgan. O'sha shunda bossanglar YouTube kanalimizga kirasizlar. O'sha yerda yaqinda 10-15 kun bo'ldi u yoq bu yog'i Samarqandga haqida alohida video joylashtirdik. Ana shu videoni ko'ringlar, chunki o'zini sevish, qisqacha ma'lumot berib ketaman, keyin videoni to'liq ko'rib olasizlar. O'zini sevish, shunda uyg'ondingiz, o'zingizni sevib qolmaysiz-da. O'zini sevish bu bosqichma bosqich keladigan narsa. Birinchi o'rinda bilim o'rganasiz. Ya'ni masalan qarang, oddiy bitta narsa nima tushuntirsam sizlarga, mana qarang. Oddiy AirPods masalan-da. Men bu haqda birinchi bilim o'rganaman. Оказывается, buni olish kerakligini birinchi singlim menga tavsiya qilgan. Opa, olinglar, siz zo'r narsa degan. Menga informatsiya bergan. Shunaqa udobniy ekan, ana quloqingizga naushnik tiqasiz-da, ishingizni qilib yuraverasiz-da. Вот mana sizlar hozir informatsiya olasizlar AirPods haqida. Anda to'g'ri 150 dollar atrofida turadi, lekin sizga rostsaligi ham arziydi shuni olishingizga. Вот mana qarang, sizga informatsiya beryapman-da. И siz buni informatsiyani qabul qilasiz, AirPods reklama qilaman sizga tipida. Informatsiyani qabul qilganingizdan keyin men boraman-da, senimni gapiga ishonib, buni sotib oldim. O'zimda-da, hozir bizda ikkita danish bor. Men buni sotib oldim. O'tgan aqli ham bor ekan, Dubayda dirhamlari ham mana. Tangalar. Rosa qadrli narsalar Dubayda. Ikkita AirPods sotib olaman. Keyin ishlatish bo'lib bitta sotib olaman-da, ishlatishni boshlayman buni. Ishlatishni boshlaganimda mana birinchi bilim oldim, ya'ni informatsiya. Bilim bu informatsiya. Informatsiya oldim. Birinchisi. İkincisi nima qilaman? Buni tajribamdan o'tkazishni boshlayman. Tajribamdan o'tkazib boshlayman, haqiqatdan quloqimni tiqib yuraman, taqaman, yuraman, darslarimni o'taman-da, senimga aytaman, nima deyman? Zo'r ekan rostdan. Endi men buni tajribadan o'tkazishni boshladim, to'g'rimi?
Bunu nima bo'ladi? Avtomatik bunga meni muhabbatim tushishni boshlaydi. Ya'ni men buni oldimda olib yuraman, eng asosiy joylarda saqlayman, sumkamni sinmaydigan joylarda olib yuraman. Mahmud qobini so'rib, ichlarini ochib sochadi-da. Bittasini shunaqa buzib qo'ydim. Endi bundan asrayman. Ya'ni meni muhabbatim evaziga bu narsani men asrashni boshlayman. O'zini sevish ham to'chin tayanchi. Ya'ni men o'zim haqimda informatsiya o'rganaman, tanam haqida, o'zimni holatim haqida, kitoblardan, tam YouTube'dan, ustozlardan, pravilniy pitaniyachilardan hammasidan informatsiya yig'amanda, aytiladi, mana ko'p suv ichish kerak, suv ichishni boshlayman. Bitta ichib ko'raman, ikkita ichib ko'raman, yana ko'proq ichaman, kamroq ichaman, o'zimda sinayman. Men suv ichish haqida informatsiya oldim va buni tanamni sinashni boshladim. Va men bora-bora, nima deydi, o'zimga nisbatan bilimim oshib boradi. Va o'zimni holatimni yaxshi ko'rish boshlayman. Tushunasizmi? Mana mana shunaqa qilib o'zini sevish boshlanadi. Ana motivatorlar aytgandi, yoki men ularga tashlab otmoqchi emasman, men ularni yomon ham demoqchi emasman. O'zingizni seving, xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Bu hali hech narsa emas. Hayotingizdagi bunaqa narsalar o'tib ketadi. Da, bunaqa emas. Bunaqa emas. Hayotda azgincha o'zini ustida chuqurroq ishlamoqchi bo'lgan odam buni juda ham yaxshi tushunadi. Bunaqa emasligini. Ya'ni yaxshi bo'ladi hammasi xudo xolisa. Deyuvchilar uchun da, xudo xolisa yaxshi bo'ladi, lekin u to'p etib qattandir kelib yaxshi bo'lib qolmaydi-da, aniq shunaqa. O'sha uchun aytmoqchimanki, o'zini sevish bu qaysidir etaplardan keyin keladigan jarayon, ya'ni u o'zidan o'zi kelmaydi. Masalan, hamma ham bu hayotda nimadadir professional. Masalan, siz osh zo'r pishirasiz, osh zo'r pishirish haqida nima olasiz? Birinchi informatsiya olasiz qattandir, keyin buni tajribadan o'tkazaverasiz. Siz 10 yildan keyin qarabsizki, professional osh pishiruvchi bo'lasiz. Siz nima qilasiz? Osh pishirish sohasi o'zingizni sevasiz, bilasizmi? Qatga borsangiz, osh pishiriladigan joyda pishirgingiz kelib ketadi, yordamlashgingiz kelib ketadi, osh unaqa pishiradi, bunaqa pishiradi deb o'zingizdan nima berish boshlaysiz? Nima deydi, anaqa holatingizni berish boshlaysiz-da? O'sha uchun ham sekin-sekin informatsiya olib buni qilsa bo'ladi. O'zini sevish haqida qalbimdan nur kursi eng zo'r nomer adin. Rahmat. Mani kursimda qatnashgan o'quvchilarimizdagi kattakon. Qalbimdan nur kursida qatnashib ko'rish kerak. Bir ham zo'r tushuntirasizlar. Rahmat kattakon. Mani bilimim shunchalik qadrlayotganinglar uchun. Ha, singlim yozdi, qachon boring deb. Kim xohlagan payting? Biz o'zimizni aldab yurganimizni bilsak-da, o'zimizcha ko'nib yuramizda keyin. Xuddi shunaqa. Qiziq duo haqida chiqasin debdilar. Ha, xudo xolisa bo'lmasa duo haqida ham. Hozir planga kiritib qo'yamiz, duo haqida alohida video chiqaramiz. Faqat sizlar bizni kuzatib turinglar, xudo xolisa. Qiziq duo haqida, da, duo haqida o'rgating debdilar. Xudo xolisa. YouTube, Instagramga podpisatsiya qilib qo'ysanglar va kirganda obязательно layklarni ayamasdan bosib qo'yinglar. Qaniydi, hamma eshitsa, hayot o'zgaradi, psixologiya va ibodat birga niyatlar amalga oshadi, menda ko'p sinalgan. Juda ham xursandman, sizda sinalgan. Lekin odamlarni bunga ishontirish ham oson emas. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. Men roziman bitta chamadan bilan ketishga dedilar. Rahmat. Ko'p psixologlar meditatsiya bilan ishlaydi. Sizda ko'rmadim hech qanday meditatsiyalar. Bunga qanaqa qaraysiz? Men umuman meditatsiya qilmayman, qildirmayman ham. Unaqa 4 soatlab chakranani ochish, meditatsiya qilish, o'tirib tinchlanish, bunaqa narsalar qilmayman. Men o'zimni bajaradigan praktikalarim bor. Men bilan to'g'ri tushunmayman. To'g'ri, kimgadir meditatsiya tushishi mumkin. Shaxsan menga meditatsiya tushmaydi. Meditatsiya qila olmayman. Ko'zingiz yuming, tasavvur qiling, siz daryoni oldidasiz, dengiz oldidasiz, yoki tasavvur qiling, sizga pullar oqib kelyapti. Bunaqa narsalarga men ongim hech ham ishonmaydi. Shuning uchun men meditatsiya qildirmayman. O'sha konsultatsiyalarda ham shu gapirgan paytda o'zida ishlab ketaveraman, o'sha o'zida ongda o'zgarish bo'laveradi, yetishadi. Shunda konsultatsiya tugadi, o'sha rezultat bo'lishni boshladi. A meditatsiyada qancha qilib yurish kerak? Shuning uchun menga tushmaydi meditatsiya. Men hozir 3 ta kursi, men hozirgacha 3 ta kursda qatnashdim. Natijalar zo'r, Allohga yaqinlashdim. Faqat hamma narsa fantastika bo'lib o'zgarib qolmaydi. Sekin-sekin etap-etap o'tganman. Rahmat sizga ustozlar. Kattakon rahmat. Konechno, fantastika bo'lib o'tmaydi hech narsa. Fantastika bo'lishiga biz ham chidamaymiz-da. Bunga hali unchalik toqatimiz yo'q. Nafis, siz hech qachon psixolog bo'lishdan avvalgi hayot haqida gapirmaysiz-da. Buning biron sababi bormi? Nega gapirmayman? Hamma joyda gapiramanmi?
Kurslarımda etemem de. Kopurak botta yapırmayım ben. Ne sizki kızlık sorurayım. Bir mal etiyorum. Ben hani psikolog borçlu aldım ki hayatımda hiç hem yaşırı digen ersem yok. Ne dedim? Ham ben ersen o çok ayda etemem. Ben ne burada otanım eti bir şey. Vay bol de etiyorum ben ham ben ersendim. Ham ben ersen o çok ayda yaparım. Burası sizde işitmegen borçlusunuz. Ham ben cöyde etemem. Men sizden kopurarsa olamam. Daim turmuş otağım bilen gelişmeye kalsam. Daim sizde işitem ve darı hayatımız gerede. Da. Hatta rahmet. Şunçalar bilimlerini hayat ile ki kolla vatken ile uçun, şan vatken ile uçun katta rahmet zilegim. Kızımını urmasdikki hareket kılsam ham, o kılma degen işlerimi hudda deyle pul etken ne bul yaptı. Bu meni içki halatım bilen bağlı mı? Elbette içki halatı bilen bağlı. Saval, nimu uçuk kılma de bir mana shunda hamma narsa nima uchun o'shani taqiqlavoz taqiqlashingizni tagida nima bor shuni qarang mana asliyat muhim dedi-ku asliyatda nima bor ichingizda mana taqiqlavoz taqiqni orqasida nima turadi shuni qarab ko'rish kerak tak oxiriga tushamiz assalomu alaykum sizga ishonamiz inshaalloh rahmat neyrografikaga qanaqa qaraysiz rostdan ongosini ishlatsa bo'ladimi shu orqali neyrografikaga qanaqa qarayman? Psixologiyadagi любой metodga zo'r qarayman. Agar u sizga yordam bersa, masalan, neyrografikada kimdirlar o'zini ongidagi narsalarni bilmasligi mumkin, kimdir ochiq-oydin etolmasligi mumkin, kimdir sabr shunga yetishi mumkin. Marhamat, ishlursin, lekin men neyrografika bo'yicha ishlamayman. Bilaman, lekin ishlamayman. Qiziqqan paytimda bu haqda informatsiya yig'ganmi, tushunganmi, bu men uchun emas. Shuning uchun hamma narsaga normal qarayman. Meditatsiyaga normal qarayman. Ha, demak yordam berayotgan bo'lsa, пожалуйста, qovurish mumkin. Har bitta odam uni tanlovi. Assalomu alaykum. Nafisa va prof kursi narxi qancha? Yo, menejerga yozish kerakmi? Prof kurs bo'yicha mana o'zimga yozinglar. Iloji bo'lsa Telegramdan yozinglar, juda udobniroq. Chunki Instagramda ham mana direktda ko'payib ketadi sообщение. O'shanga javob bera olmay qolish mumkin. Iloji bo'lsa Telegramni yozsanglar, men batafsil tushuntiraman nima qilish kerakligini. Dunyo qarashni o'zgartirish, kengaytirish uchun ham maslahatlar bering. Dunyo qarashni o'zgartirish, kengaytirishga avvalambor siz o'zingiz tayyor bo'lishingiz kerak. Qaysi ma'noda mana? Chunki hayotingizda hamma narsa bir tekisda ketyapti, juda sizga zerikarli. Endi nimadir o'zgartirish vaqti keldi. Ish shunaqa paytda siz bemalol dunyo qarashingizni o'zgartirish uchun ilm o'rgansangiz bo'ladi. Buni hozirgi kunda eng oson yo'li siz ishongan, yaxshi ko'rgan insonlar bilan muloqotda bo'lish. Deylik psixologlar, deylik din ulamolari, deylik o'zingiz sohangizda qanaqadir qiziqadigan insonlar, deylik sayohat, o'z qiziqadigan narsalarda mashg'ul bo'lganingiz yaxshi, lekin buni eng hozirgi kunda medlinni varianti kitob o'qishda. Men kitob o'qishyapman deb aytganim yo'q. Agarda, конечно, bugun konsultatsiyalarga yozila olmasangiz, darslarga bora olmasangiz, sayohatga chiqa olmasangiz, kitob o'qish zo'r variant yoki YouTube zo'r variant. Ko'raverish kerak. Hamma tomondan informatsiyalar, hamma sohalarga tegishli bo'lgan informatsiyalarni ko'raverishingiz kerak. O'shanda sekin-sekin bilimingiz oshadi. Bilim oshgan sari dunyoqarash kengayadi. Dunyoqarashni eng zo'r kengaytiradigan narsa bu sayohat deyiladi. Sayohat nechtadir kitob o'qigandan ham ko'ra yaxshiroq deyiladi. Так что, xolis aytdim-u bu haqda gaplashamiz hozir men bu efirni boshqa tomonga burib ketmay yana 25-26 kuni gaplashamiz. Band bo'lsa egoizmga kirib qolmaydimi? Qaranglar. Agar men o'zimni ichki holatim bilan band bo'lsam, bu egoizmga kirmaydi. Qanaqa? Вот tonus bor-da o'rtasida. Вот diqqat bilan quloq solib tursangiz, yaxshi tushunasiz. Deylik, bitta qo'shnim farzandini o'ynatib yurgan ekan. Men ham farzandimni o'ynatib qolaman. Men qo'shnimni oldida farzandim o'ynatayotgan paytda menga nimadir yoqmaydigan ish qildi. Qagdan men yoqmaydigan ish uchun men faqat o'zimni o'yladimda tashqi dunyoda. Qo'shnim bilan urushdim yoki tortishdimda borib, qagda haqqimni ajratib oldim. O'yladimki, men to'g'ri ish qildim. Sizni qaysidir 10 darajangizda bu to'ppa to'g'ri. Siz shu turish ham o'z bilan mashg'ul bo'lasiz. Etvas, menga qattandir bitta motivator aytgan, qattandir bitta psixolog aytgan yoki qattandir eshitib qolgansiz-da. O'yladingizki, meni bu yerda haqqim bor edi gapirishga. Tushunasizmi? Siz oldingiz. Siz to'ppa to'g'ri ish qildingiz.
Rostan, endi qarang. Bu egoizm tomonidan o'ylagan. Ya'ni bu haqiqatan ham egoizm bilan mashg'ul bo'lish. Qanda duxovniy ilmlar bilan mashg'ul bo'lgan paytda qanaqa bo'ladi? Razinsasini aytaman. Xuddi o'sha vaziyat. A, qo'shnisiga yoqmaydigan vaziyat nimadir qildi. I, o'shanda aytaylik, menga nima yoqmayapti o'zi? Men egoizmimga nima yoqmayapti? Men nimani his qilyapman? Men ichimda nima jarayon kechyapti hozir? I, men nima qilaman? Men ichimdagi narsani proработка qilaman. Men ichimdagi narsani ko'raman. Qo'shnim nima qilyapti? Men ichimdagi narsani holat chiqaryapti-da yuzaga. Aytyaptiki, sen Allohga bu holatingda yoqmaysan, sen mana bunaqa bo'lganingda yoqasan. Ya'ni mana shu ichingdagi qoralikda ketish kerak. Siz o'sha qoralikni sekin-sekin proработка qilganingizda 1 2 3 4 5 sodir bo'ladi. Sekin o'sha yerda siz xotirjamlik his qilishni boshlaysiz. Bu narsa sizga o'sha rol o'ynamaydi. Qachonki sen mana chegaramga bunaqa qo'yishing kerak emas qadam deb siz u bilan agressiv munosabatda bo'lganingizda, no, конечно, bu egoizm bo'ladi. Ya'ni tashqi holatda mashg'ul bo'lganingizda. Ichki holatda mashg'ul bo'lganingizda bu umuman egoizm emas. Da, конечно, bunga katta bilim kerak. Bilimlarni olganingizdan keyin ajratib ola olasiz. Egoizm bilan ketyapsizmi yoki haqiqatan o'zingiz holatingiz bilan ketyapsizmi? Ichki holatingiz bilan-da. Buni rosa katta farqi bor. Faqat aytdim bilim olgandan keyin ajratib ola olasiz. O'zingiz bilan mashg'ul bo'ling deganim bu ichki holatingizda, ya'ni faqat ertalab tur, o'zing ovqat pishir, o'zing ye. Это неправильно. Siz bitta uyda yashayapsizmi? Majbursiz turib qilishga kerak bo'lsa-da. Kerak bo'lsa uyga mehmon keladi degandan keyin majbursiz turib hojatxonani tozalashga, yomon bo'lib yotgan bo'lsa. Majbursiz turib ovqat qilishga. Siz bunga qaysidir olgan bilimlaringiz orqali sen nima deyapsan ham deyishingiz mumkin. Lekin bu haqiqat. Masalan, men nima dedim demadim. Hozir eshigingiz taqillatib bitta mehmon kelsa, masalan, menga ham hozir eshigim taqillatib bitta mehmon kelsa, men prямой efir tamom, men ketdim deyman-da. Bu haqiqat. Siz bunga yo'q deb qaraganingiz bilan haqiqat o'zgarib qolmaydi. Ya'ni siz unaqa qilish kerak emas. Nima deydi? Insonni yaxshi ko'rish kerak deb egoizm bilan qaraganingiz bilan bu narsa o'zgarib qolmaydi. Agar turmush o'rtog'ingizga shu narsani qo'llasangiz, turmush o'rtog'ingiz askinchadan keyin bye bye deydi. Lochi manam deydi, xolinga ishlarim qilib yuraveraman. Shuning uchun bu yerda hozir tashqi dunyoda haqida ketmayapti-da, masalan, deylik mehmon kelib qoldi uyingizga. Siz vazifangiz hozir mehmon kelganda meni ichki holatim qanaqa bo'ldi, o'shani to'g'irlash. Ichki holatimni erkinlikka, xotirjamlikka olib kelish. Qo'shni bilan ham erkinlikka, erim bilan ham erkinlikka, mehmon bilan ham erkinlikka, farzand bilan ham ichki holatimni faqat erkinlikka olib kelishdan iborat. Ya'ni men faqat o'zimni o'yladim, mehmonga xolasanki, xolamasang kelma deb aytdim emas. Mehmonga daj bunaqa deyish mumkin emas, chunki bilasizlar, mehmon Allohning anaqasi, nima deydi? Sizga jo'natayotgan mehmoni bo'ladi odatda. Так. Вас пермен. Да, bugun menda shunaqa bo'ldi. Rahmat, siz gaplaringizni esladim. Rahmat. Nafsi va xo'jayinim ishlash uchun men nima qilishim kerak? Xo'jayinim ishlash uchun men nima qilishim kerak? Prosta qaraylik mana. Umuman turmush o'rtoq ishlashi haqida-da. Hayotiy jarayon, biz yashayotgan dunyo bu har bitta narsani kashf qilishdan iborat-da. Masalan, aytdiki, mana shu AirPods. Вот, AirPods men buni ishlatdim va bu o'zini vazifasini o'tiydi va bu vazifasini o'tash davomida bu meni holatimni kashf qilinadi. Ya'ni qanaqa tushuntirsam, bu ishlagan paytda AirPods'lik haqiqiy vazifasini bajaradi. Turmush o'rtog'i ham shunaqa, ya'ni turmush o'rtog'i ham o'zini ishlagan paytda va bu hayotda qaysidir vazifalarni bajargan paytda, pul berganda, oilani boqqanda, o'zini erkaklik vazifalarini qilgan paytda u o'zini namoyon qiladi, kashf qiladi. Endi savol, men turmush o'rtog'im o'zini namoyon qilgan paytda, ya'ni yaxshi tomondan namoyon qilgan paytda men uni ko'rishga tayyormanmi? Har kuni ertalab turib, kiyimlarni kiyib, ishga ketib, normal erkakka o'xshab yashaganda men tayyormanmi shunga-da? Mana shuni qarab ko'rish kerak. Ya'ni turmush o'rtog'im o'zini o'zi kashf qilishiga tayyormanmi va unga yordamlashishga tayyormanmi? Ya'ni o'zini masalan,
turmush o'rtoq sekin boyish boshladi, puli ko'payish boshladi va men unga turtki bera olamanmi? Qanaqa turtki? Ya'ni men jim o'tirmayman u yerda. Men o'zimni boshqacha ayol sifatida ko'rsatishni boshlayman. Qaysi qanaqa? Mana ham ehtiyojlarim oshadi, качественный kiyim kiyaman, bolamga sal boshqacharoq brenddan kiygizaman de. Ya'ni men shunga tayyormanmi-da? Bu yerda tayyorgarlik yo'q bo'lsa bo'lmaydi. Ayniqsa, endi sizni taniganim uchun ham bemalol aytishim mumkin. Erkak kishini roli yo'q bo'lib qolgan bo'lsa, hayotda o'zi o'pishi hayotda, yo yoshlikdan boshlab shu paytgacha erkak kishini roli yo'q bo'lsa hayotda-da, xuddi shunaqa holatlar yuz beradi. Ya'ni ssenariy shunaqa, o'zim turaman, o'zim ovqatlanaman, o'zim ketaman, o'zim boraman-da. Shuning uchun bunga bitta qarab ko'rish kerak. Ruh nima? Ruhi nimaligini aytish insonga berilmagan. Shuning uchun men bu haqda gapira olmayman, ayta olmayman, chunki rostdan bilmayman. Efir zapis bo'ladimi? Xudo xohlasa zapis bo'ladi shekilli, men aytayapti, telefon qo'yib qo'yganlar, tomosha qilaman. Проработка qanaqa qilinadi, qizlar? Rost ko'p so'raysizlar-da проработканы. Men даже men sizlarga gapirayotgan paytda ko'p narsalar проработка bo'lib ketadi. Sezasizlarmi shuni? Yozinglar menga hozir kommentariyada. Bir narsalarni aytgan paytimda ongingizda ha degan narsalar bo'ladi. O'sha проработка o'zi aslida-da. Faqat chuqur проработка uchun prof kurs kerak bo'ladi. Prof kurs bu eng o'sha глубинада ishlanadigan programmalar bilan, negativlar bilan ishlanadigan kurs hisoblanadi. O'tda endi kuchli praktikalar beriladi. Unga chesna tayyor bo'lish kerak. Chunki mana sizlar mana bitta zo'r ilmni olaman deb o'ylayapsizlar-ku. Da, zo'r ilmlar, lekin prof kursi shunaqa chuqur ilmlar beriladi. Ertasida hayotda rostdan ham shunaqa darajada kuchli bilimlar bormi deb o'zingiz aytasizda-da. Даже mana hozir aytayotganimda qancha narsa проработка bo'lib ketyapti. Aytishadi, masalan, 4 soat meditatsiya qildim, и sizni bir og'iz gapingizni eshitdim. Deb, lutcha eshitsam bo'lar ekan bir og'iz gapingizni. Chem meditatsiya qilgandan ko'ra. Meditatsiya men yomon deyotganim yo'q, просто anglash darajasini odamga olib kelish, o'qitish kerak-da, o'shani trenirovka qilish kerak, наверное. Da shunaqa deb проработка qilaman eshitayotganimda, da zo'r. Menda ham hozir bo'ldi, da молодец. To'ppa to'g'ri проработка haqida gapingiz. Men sezaman проработка zo'r. To'g'ri bo'ladi, anglayman gaplarda zo'r. Meni ishlashimga qaynonam qarshi, buni bartaraf qilsam bo'ladimi? Da, конечно, bartaraf qilsangiz bo'ladi. Qaynonamdan oldin o'zim qattiq qarshiman, shuni qarab ko'rish kerak. Chunki qarshilik baribir внутренний holatimizda kelib chiqadi. Aytishinglar mumkin. Aytmanmi men qancha postlarni tagida yozilyapti, storiyalarda keladi. Yo'q, unaqa emas. Bunaqa debdi. Aytganingizdek, qaynonamni fikrlash har xil, uni fikrlash har xil. Men qancha tajribadan o'tyapman va men sizga aytishim mumkinki, qarshilik faqat bizning ongimizda bor. Qaynonani ongida, erni ongida emas, bizning ongimizda bor. Doim menda qanaqadir savol tug'ilsa, siz audio chat qilardingiz va kimdir meni qiziqtirgan savolni berishar, javob olardi. Rahmat. Bu yerda ham xuddi shunaqa holat bo'lib, juda ham xursandman doimiy kuzatuvchilarimiz borligidan. Qanday yaxshi shunaqa kuzatuvchilarimiz bor. Katta rahmat sizlarga. Tush ham nimadirdan dalolatmi? Qaranglar, tush haqida menda bilim juda ham kam, chunki men o'zim deyarli tush ko'rmayman. Kecha men Turkiyada bo'lgan voqealardan keyin bir qo'rqinchli qaysidir bir kun tush ko'rdim, u ko'proq ko'rayotganimdan bo'ldi. Anaqasi bering menga ozgina olib o'tiraman. Aha, o'sha uchun tush masalasida aytishim mumkinki, men zo'r bilim bilmayman. Lekin YouTube ga kirib snovidenie deb izlasanglar, tush haqida rosa ko'p informatsiyalar bor va tush haqida o'rgatadigan ustozlarim bor, bularni qidirib ko'ringlar, topinglar iloj bo'lsa. Agar tushlar qiziq bo'lsa. Chunki shunaqa odamlar borki, seriya seriya qilib tush ko'radi, bugun boshini ko'radi, ertaga oxirini ko'radi, indin kuni yana takror takror ko'radi. Tabiiy holat, bu sizni tabiiyligingiz, balki siz nimadirlandir tushda anglashingiz mumkin, lekin menda вообще tushda anglamayman. Harakat qilib ko'rganman bunga, lekin anglamayman tushda. Nima deydi? Men bunaqa o'ylaymanda. Допустим, tushimda supurgi ko'rdim. Kimdir aytadi bu palakat, kimdir aytadi uyga mehmon kelar ekan, uyni tozalash kerak ekan. Ammo shunaqa deb ta'rif qilaman, ya'ni mehmon kelar ekan desam, bo'ldi mehmon keldi. Ongimda ishonish darajasi qat. Shuning uchun tushda anglaganimdan ko'ra men to'g'risini aytaman. Hayotda ongli ravishda anglash qolayman. Meditatsiyalar, tushlar, undoq bo'lsa bo'lar ekan, bu narsani angladim degandan ko'ra, lutcha men o'zimni holatimda tezroq fikrlayman, tezroq anglayman va tezroq hayotim o'zgaradi deb o'ylayman. Hammani tutayotgan yo'liga qarshi emasman. Dunyo qarashni o'zgartirish bo'yicha men maslahat berdim, eshitmay qolgan bo'lishingiz mumkin. Ishtirokchimiz yana savol beribdi.
Erim ishonmasdan rashk qilaveradi. Bu ham menga bog'liq. Qarang, turmush o'rtog'ingiz ishonmasdan rashk qilayotgan paytda menda holatim qanaqa bo'ladi? Shuni qarab ko'ring. Va savol, turmush o'rtog'im umuman rashk qilmay qo'ysa nima bo'ladi? Mana hech rashk qilmayapti. Ko'chaga xohlagancha kiyim chiqib ketvasiz, xohlasangiz u bilan gaplashasiz, xohlasangiz bu bilan gaplashasiz, nima bo'ladi? Ana o'shani qarab ko'rsangiz, nima foydasi borligini ko'rasiz, ya'ni qilayotgan rashkdan nima foyda borligini ko'rasiz. Har doim tushkunlikda nidavon yurish nimadan? Qalbimizni bitta burchagida bitta joy bordek. Bu joy rosa kuchli gap bo'ladi, siz qarab turinglar. Bu joy Allohdan so'raydigan joy. Qachon inson mana shu narsadan to'xtasa, mana shunaqa holat bo'ladi. Bu qanaqa? Mana agar bugun как раз internetda bitta narsa eshitdim, shu bilan tushuntiraman. So'rashyaptida oltin baliq uchrab qolsa nima qilardiz? Javob berayotgan odam aytyapti, shirk bu bunaqa so'rash kerak emas. To'ppa-to'g'ri. Shirk, lekin o'sha paytda yashagan olimlar, o'sha paytda yashagan odamlarda Alloh haqida fikrlashga даже qo'yilmagan, Alloh haqida yozishga qo'yilmagan. Chi bo'l, mana ijodkorman. Sherlar hikoyalar yozib turaman shu deb psixologiyadan tashqari. Yozishga qo'yilmagan ular majbur bo'lishgan qanaqadir oltin baliq haqida yozishga, yo qanaqadir nimadir haqida yozishga de. Qarang, agar siz Xudodan so'rashni to'xtatsangiz, albatta nimadandir so'rashga o'tasiz. Tushunasizmi? Hatto mana bunaqa narsa bo'ladi. Hatto mana shu ro'za koftamni kiysam, menga omad keladi deb o'ylash boshlaysiz de. Yoki hatto mana shu mushuk o'tmasa oldimdan, demak omad kelishni boshlaydi. Ya'ni siz so'rashni to'xtatgan paytingizda mana shu holat boshlanadi. Ishonmasangiz hozir o'tiringda, просто Xudodan so'rashni boshlang. Alloh menga yordam ber, bo'ldi. Holatingiz yaxshi bo'lishidan yomon bo'lishidan qat'iy nazar. Balki holatingiz zo'rdir, farqi yo'q. Masalan, moshinangiz bor, uyingiz bor, moddiy holatingiz ham, tudasida farzandlaringiz hamma narsa bor, lekin просто so'rang, Xudo mendan, Xudo menga yordam ber, deb просто so'rashni boshlang, itam ko'zingizga yosh kelmasa aytasiz. Masalan, menda har doim shunaqa. Yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham deylik baholaganda deb. Просто hozir o'zi shundan so'rash boshlanglar, iyi holatlaringizni yozinglar, nima bo'ldi? Просто ko'zimga deng, Alloh menga yordam ber, bo'ldi. O'sha nedovolni holati sekin ketishi boshlaydi. Rahmat javob uchun. Javob berish vaqtida ichlarim chimirilib ketdi-da. Mana hozir o'zida просто takrorlanglarda ko'rasizlar o'zinglar. Buni har kun qilaman. Mana o'zim o'quvchilarim bor ekan, har kun qiladiganlar. Alloh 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 bizga yordam ber. Yig'i keldi va ko'ngil xotirjam bo'ldi. Malajat zo'r. Siz mani 4 yil oldin psixologiyaga kirib kelgan ustozimsiz. O, rahmat. Juda ham xursandman. Sen xursand ketaman shu qiyosinglar. İçimde o'zim ko'zim gapirib hamma bilan qo'shilman. Nega shunday? Zapis qoldirasizmi? Ha, xudo xolisi zapis qoldiraman. Mana hozirda pullik kurslaringiz bormi? Da, pullik kurslarimiz bor. Sotuvda ham bor, bo'yotgani ham bor hozirgi kunda. Yoki direktga yozing, men menejer profilini beraman, menejer bilan bemalol gaplashsanglar bo'ladi. Xo'sh. Bilimlaringiz juda ham kuchli, havasim keladi, mashalloh. Rahmat. Hammasi Allohdan endi. Nafis jon, Dubayga ketib, yana ham chiroyli bo'lib ketibsiz. Baribir Dubayda olib homiladorlik, farzand dunyoga keltirish bilan hammasi katta protsessda baribir ham. Yaqinda Xudo xolisi aytdim-ku, psixologik tomondan ozish, mana shunaqa narsalar bo'yicha ham dars o'tmoqchiman deb. Hech qanaqa fitnessiz, to'g'ri ovqatlanishsiz, просто psixologik tomondan. Chunki men o'zim bu narsadan o'tdim-da. Farzand dunyoga keltirishimdan oldin 96 kilo edim, bundan tug'ilib bo'lgandan keyin 84, Toshkentdan kelayotganimda 71 edim. Bundan keyin ham yana ozgincha ozdim. Shu bo'yicha sekin-sekin mana kelyapmiz o'zimizga. Rahmat. Baribir ham vis odamga yana ham anaqa beradi, yosh qo'shadi. Samimiy javob berasiz, bilmayman deysiz, bilmaganingiz. Rahmat. Lekin hadislarda duolarda zikr etish kerak degan.
Zikr etish zo'r, hech kimga qarshilik qilayotgani yo'q, lekin qarang, zikr etsam bo'ladi deyish xatoda, keyin siz shartli bo'lib qoladi. Bu ana savdogar ibodat. Aytaman, ibodat 3 turda bo'ladi. Birinchisi qul ibodat. Qo'rqasiz, ya'ni qachondir mani farzandimga yomon bo'lib qolmasligi uchun men zikr etaman. Ikkinchisi savdogar ibodat, ya'ni undoq qilsam, bundoq qilasam. Zikr etsam, keyin yaxshi bo'ladi. Key o'g'lim. Zikr etsam yaxshi bo'ladi. Bu savdogar ibodati. Uchinchisi bu oshiq ibodati, ya'ni sevganingiz uchun, Allohni yaxshi ko'rganingiz uchun zikr etasiz. Bu o'sha oshiq ibodatida, o'sha shu uchun hozir mana zikr etayotganingiz prosta shartli. Ya'ni qanaqa? Men zikr etaman, sen menga nimadir qilib berasan. Men duo qilaman. Yoki men namoz o'qiyman, namoz o'qiganim evaziga menga uy olaman-da. A bunaqa paytda masalan bo'ladi, men hijob o'ransam, erga tegib ketaman. Hijob o'ranishadi, lekin erga ham tegishadi, keyin hijob yechiladi. Yoki hijobga nisbatan his tuyg'ular kamayadi. Hijob o'ransam farzandli bo'laman. Nimaga? Ya'ni men hijob o'rayman, o'rniga sen menga farzand berasan. Bu yerda shunaqa narsalar. Shu osni rosa kutib o'tirdim, deb kutayim, xudo xolisi. Juda ham go'zal sihat to'g'ri deb, rahmat. Xo'sh. Oz shaqli zo'r bo'lar, xudo xolisi. Psixologmisiz yoki vrachman? Psixologman. Psixologman, samopoznaniya bo'yicha mutaxassisman deb aytsam ham bo'ladi. Samotsenka bo'yicha aytingchi, iltimos. Aytib o'tdim prямой efirda, akkauntimizdan tepasida kirsanglar, YouTube mana qamza qo'yilgan kanalimizga. YouTube'ga shunda bosib kirsanglar, ozgincha oldinga o'tsanglar, ana samotsenka haqida video bor, o'shani eshitib ko'ringlar, batafsil aytganman. Erkak kishining moddiy holati, ayol kishining o'rni seminari narxi qancha? YouTube'da uni boshini eshitib chiqdingizmi? Chunki davomi uzr pullik, bu bo'yicha direct yozvorsangiz bo'ladi. Turmush o'rtoqqa munosabat yomonlashdi va ular betob bo'lib qoldi. Endi tushundim, ularga yomon bo'lsa, menga ko'proq yomon ekan. Nima qilay, fikrlarimni to'g'rilayman, yana nima qilsam bo'ladi? Fikringizni emas, holatingizni to'g'rilashingiz kerak. Fikr alohida, holat alohida, harakat alohida. Buni farqi bor. Siz faqat fikr o'rinda ishlab yurgan bo'lsangiz, to'g'ri kelmaydi. Holatingizni ham to'g'rilashingiz kerak o'tdi. Yaxshi konsultatsiya oling, chunki men bu yerda nimalar bo'lgan, qanaqa bo'lgan to'g'risi bilmayman. Mana hamnaqa so'rashadi, problemani bir 10 qator yozib yuborishadi, nima deysiz shu narsaga-da? Ishoninglar, o'tirib, uyda o'tirib mana so'rayapsiz-da, aytyapsiz mana boshim og'riyapti, chuchutdi. Nima qilsam bo'ladi? Vrachga telefon qilasiz. Vrach aytadi, tremolichka. Bilmaysiz, sizni boshingiz balki oshqozoningizda nimadir yomon holat yuzaga kelgani uchun yoki jigaringizda ko'chkingiz nimadir bo'lgani uchun og'riyotgandir-da. O'sha uchun men sizga bundoq qilib e'tibor olmayman. Xo'p, mana vrach bo'lsa, xo'p, dori o'qib tuzatib olish mumkin. Psixologik narsalar bular butun ongingizga ta'sir qiladi. Ongingizga ta'sir qilgani udal avlod darajasida ta'sir qilishi mumkin. Bunda berib olmayman-da. Shuning uchun iloji bo'lsa, mana kim o'zini vaziyatiga jiddiy qarasa va etsa va tuzata olaman, tuzatishga harakat qilaman va men bu uchun pulam sarflay olaman, vaqtim sarflay olaman desa konsultatsiyaga yoziladi. Shu uchun men hozir turmush o'rtog'ingiz bilan nima bo'lgan o'rtangizda, nimani kelishgansizlar, nima kelisha olmagansizlar, xiyonat bo'lganmi, pulda muammo bo'lganmi yoki urushib qolganmisizlar, yoki ota-onasi bilan bog'liqmi problemangiz, buni bilmayman. O'sha uchun chestni ayta olmayman. Men to'chni mamnun qadib ayta olmayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Sizlarni ham yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Va alaykum assalom. Oilamizni chiroyli bo'lishiga, gullab yashnashiga yillar davomida sababchi bo'lib kelayotganingiz uchun rahmat aytmoqchiman. Alhamdulillah. Rahmat. Ayrim paytda masalan tanimay ham, bilmay ham qolaman kimligini. Rahmat. Nafis Rahimova, erkaklarga nisbatan nafratim paydo bo'ldi. Kamchiliklarimga chida olmayman. Qanday qilib o'zgartirsam bo'ladi? Kamchiliklarini chidolmayman. Oddiy bitta praktika bor, berib ko'raman. Yana qarab ko'rasizlar. Po polochkam o'zingizlar qarab ko'rasizlar, bitta praktika. Turmush o'rtog'ingiz nimadir kamchilik ko'ringanda, o'zingiz bitta kamchiligingizni tashlaysiz. Yana bitta kamchilik ko'ringanda, o'zingiz yana bitta kamchiligingizni tashlaysiz. O'shanda ko'rasiz. Aslida, masalan, qanaqa? Semirib ketyapti xayolingizda-da. Nima o'zingizning holatingizga qaraysiz bittadek?
saçını vaxtıda yumuydu başını. O yüzden bir natural halde yap, o yüzden yok mu diye halde yaparız. Şimdi ne koysuz, şu tarazını fellesi de indirir hemen hepsi. Medisina doğrusu sual versen bu arada. Bu boyunca mütexessis mesmen ki, kanka cevap verir miyim bu boyunca? Assalamu alaikum. Erkek psikolojisi hakkında mı gapır vereyim? Erkek psikolojisi hakkında sizce aynen ne kızık? Çünkü bu ayolik kursda oturuluyor, o meşhurca tema. Kim böyle hastır bir sultan yandı. Belki soru İslam dinleyelim zaman. Mesela bana yarım masliyatsız. Bunda bana masliyatlı. Çok cevap oldu. Ne bakıyor Gel. Mesela bana yerim masuliyetsiz, onda bana masuliyeti borçum kireyim. Fiş getip gidi, ben karayım. Bana turmuş ortağım masuliyetsiz. Ben bunu kaysa 10 derecemde öyle bulmam. Yani ben hayatta, menge, erkekler kanaka buluş kireyliği hakkında sindirişken için benim şuna öyle bulmam. Aslında ben uzun ayol kişi sıfatta kanaka ben erim kanaka bo'lishini bilaman, lekin ayol kanaka bo'lishini bilaman, bilmayman. Ya'ni men ayol sifatida uyimdagi ishlarimga mas'uliyatlimanmi, yo'qmi? Ovqatim vaqtida pishiga, bolalarimga ayol sifatida qaray olishimga, uyimni yig'ishtirishimga, ayol sifatidagi holatimni to'g'irlashga, turmush o'rtog'im holati qanday bo'lishidan qat'iy nazar, o'zimni ayol sifatida joyiga qo'ya olishimga mas'uliyatim qanaqa? Mana shu savolga javob bersangiz, o'z javob shu bor. Turmush o'rtog'im bilan yaqindan gaplashgim keladi, lekin bular o'zini olib qochadi. Turmush o'rtog'im bilan yaqindan gaplashgim keladi degan so'z tagida nima turibdi? Ichingdagi hamma gaplaringni menga aytasan, men sendan nazorat qilib turishim kerak degan narsa turibdimi? Yo nima turibdi? Yaxshilab qarang. Turmush o'rtog'ingiz yaqindan gaplashganda nimalarni gaplashasiz? Nimalarni yaqindan gaplashish degan kavochkani ichidagi iborada tagida nima turibdi aslida? Mana shuni qarab ko'ring. Rahmat Naviz. Demek şu bilan bugünkü primo efirimizden yakınlıyımız. Hammaki kattakon rahmat. Faydalı bugün bu sen beni, aile azalarımı, farzendimi, durmuş otağımı, otağınamı, ustazlarımı, hammasını dua koyuyla. Hammaki katta rahmat. Laborat gili uçun, şu primo efiri kırgen ili uçun ve savalı ile şanıp menge bergen ili uçun. Katta rahmat. İmkon kadar bu bilimle de astoydil bo'linglar, ko'proq bunaqa bilimlarni izlasanglar, hayotni asl boshqa tomonlarini, boshqa haqiqatlarni ko'rish boshlaysizlar. Hammaga katta rahmat. Xudo xolisa efirni sahnaga chiqib qo'yamiz degan umiddaman. Formada savol berdim, o'qimadingiz. Bo'lishini ko'rasiz, ko'pchilik savolni o'qimadim. Rahmat kattakon. Hamma yaxshi o'tiringlar. Endi qachon efir qilasiz? Efirlar xudo xolisa har hafta chorshanba, bugun chorshanba kunlar bo'ladi xudo xolisa. Ha, rejalarimni yozib kiritib qo'ydim. Chunki Telegramda aktiv bo'la olmayapman. Avtomatik Instagramga ulanamiz. Chunki Telegram bizda yaxshi ishlamas ekan. O'sha uchun xudo xolisa har hafta chorshanba kuni sizlar bilan ko'rishamiz.